Bugün uyimiz başmay oqsirgi qo'ng'iroq kecha endi boshlagandek edi-ku. Lekin bugun xotiralar gapiryapti. Doskaga yozilgan orzular qoldi, partalar bizdan sirlarni oldi, yo'laklarda kulgular jaranglaydi. Bugun esa yurak jim yig'laydi, forma ichra shoh yillar yugurdi. Kimdir sevdi, kimdir sirin bildirmadi, bir qarashda butun olam yashardi. Ilk muhabbat ko'zda jim porlardi. Endi qo'ng'iroq bizni chorlamaydi, darsga kech qolding deb qo'ymaydi. U bir yil bir lahzadek o'tdi, bolalik asta qo'ldan uchdi. So'nggi qo'ng'iroq yurakda yangrab, biz ketamiz ammo izlar qolur. Maktab hovlisi bizni sog'inar, xotiralar tunlarida chaqirar. Ey bolaligim, ortga qaytarmikan o'sha shoh kulgular, yana jaranglar, bir sim bo'lib orzu qilgan onlar, bugun ko'zlarda yoshga aylandi. Telefonlarda eski rasmlar bor, har birida beg'ubor bahor. Kimdir oxirgi marta qaraydi, kimdir ichida sekin yig'laydi. Bitiruv oqshom, yulduzlar yaqin, bizga ham hayot ochmoqda eshik. Lekin yurakning bir chekkasida maktab qoladi abadiy tirik. Eslaysanmi yomg'irdagi yugurishlarni? Eslaysanmi yashirin sevishlarni? Endi vaqt bizni uzoqqa olar, lekin bu kun so'nggi Ovozing qolur, simxonalar bizni kutib turur. ol versin. Bir umrdek go'yo Bugun esa xayrlashar dunyo. biz ulg'aydik, Lekin ichimizda shoh bolalar yashar hamon jim gitara sadolari ostida. butun esda Xol maktab. Yo'q, bu xayr emas. Bu eng go'zal xotiraning boshlanishi.